McDonald's nomi hozirda butun dunyoda mashhurdir. O'zining hot dog va gamburger, cheeseburger kabi mahsulotlari bilan nom qozongan mazkur kompaniya 1940-yilda aka-uka Mac va Dick McDonaldlar tomonidan tashkil etilgan. Birinchi restoran Kaliforniya shtatining San Bernardino shahrida ochilgan va 1948-yilda kompaniya o'zining tez tayyor bo'ladigan ovqatlar konsepsiyasini tasdiqlagan. Shundan keyin McDonald's nomi Amerika Qo'shma Shtatlarining ko'plab shtatlarida paydo bo'la boshlaydi. Aka-uka McDonald'lar haqiqatdan ham o'ziga xos ovqatlanish taomnomasini yaratgan edilar va bu tez fursatda butun Amerikaga yoyildi. 1952-yil Ray Kroc ismli restorator aka-uka McDonald'lar bilan tanishadi. Bu vaqtda McDonald's restoranlari butun Kaliforniya shtati bo'ylab o'z mijozlariga ega bo'lib bo'lgan edi. 1955-yil Ray Kroc Illinois shtatida birinchi McDonald's restoranini ochishga muvaffaq bo'ladi va 1960-yil kompaniya nomini McDonald's Corporation deb o'zgartiradi. 1961-yil esa aka-ukadagi egadir. Ushbu korporatsiya savdo belgisi bilan faoliyat olib boradigan boshqa mamlakatlardagi restoranlar bilan Amerika Qo'shma Shtatlaridagi McDonald's restoranlari o'rtasida farq bo'lib, bu ham bo'lsa taomnomada va narxlardadir. Masalan, Amerika Qo'shma Shtatlaridagi Big Mac nomli gamburger 5 AQSh dollari bo'lsa, ushbu mahsulot Rossiya Federatsiyasida salkam 2 AQSh dollari turadi. Mamlakatlarga qarab o'zgartirilgan taomnomalar turlichadir. Bunga misol qilib, Isroildagi gamburgerlar kaboblarini keltirish mumkin. Ushbu kaboblar ham McDonald's savdo belgisi asosida Mac kabob deya mijozlarga taqdim etiladi. McDonald's korporatsiya sifatida o'z faoliyatini boshlagandan buyon o'z raqobatchilarining mijozlarga ko'rsatayotgan a'lo darajadagi xizmati, qolaversa o'zining tez tayyor bo'luvchi tansiq taomnomasi bilan ortda qoldirib kelmoqda.